Selam aleykum. Washington'ın Massachusetts Avenue'sidamiz ve bu ko'cha Amerika poytaxtidagi eng mashhur yo'nalishlardan biri. Albatta Pennsylvania Avenue'da o'quv joylashgan, lekin Massachusetts Avenue'da o'nlab mamlakatlarning elchixonalari o'rin olgan. Bu yerni oddiy qilib elchixonalar qatori deyshadi va mana shu elchixonalar orasida O'zbekistonniki ham bor. Adresi mana 1746. 1746 Massachusetts Avenue bu Washington'da O'zbekistonning manzili. Chunki mana shu binoda mamlakatning vakolatxonasi joylashgan. O'zbekiston Respublikasi deyilganda O'zbekiston va Amerika aloqalari haqida gap ketganda qay jabhada bo'lmasin, mana shu binoda joylashgan diplomatik idora bilan ishlashingiz kerak, aloqa qilishingiz kerak, til topishingiz kerak. Biz bu yerga bejiz kelganimiz yo'q. Bugun dunyo e'tibori, xususan Qo'shma Shtatlar e'tibori Qoraqalpog'istonda ekan. Bir necha kun oldin u yerda yuz bergan g'alayonlar, notinchliklar, qon to'kilishlarda va undan keyingi jarayonlarda, hozirda ketayotgan tekshiruv va o'ziga xos o'sha tergov jarayonlarida ekan. Biz elchi Javlon Vahobov bilan muloqot qilish uchun keldik. Vaqt topdi elchi biz uchun va biz hozir elchi bilan ko'plab mavzularni muhokama qilmoqchimiz. Albatta, Amerika-O'zbekiston aloqalari qay nuqtada ekani, O'zbekiston va Amerika orasidagi rishtalarda prioritetlar eng dolzarb yo'nalishlar nima ekani, oradagi kommunikatsiya, elchining faoliyati, qolaversa elchi qanday qilib, ya'ni Javlon Vahobov qanday qilib O'zbekistonning Amerikadagi elchisiga aylangani haqida ham so'ramoqchiman va buni ham biz alohida muhokama qilmoqchimiz va albatta hozirgi sinovli davrda O'zbekiston diplomatiyasi Washingtonda qanday kechayotgani haqida ham qator savollarim bor. Xullas, tomosha qiling bizni, oldinda bag'oyat qiziq va aytganimdek dolzarb mavzulardagi intervyu. Nihoyat vaqt topdik gaplashishga. Bilaman, juda ham tig'iz payt hozir. Katta rahmat. Xush kelibsiz. Fursat topganingiz uchun siz men Washingtonda ko'rgan 5-chi elchisiz O'zbekistondan. Ancha payt, ya'ni 2003 yildan beri Washingtonda bo'lsam, o'sha paytda elchi Hamroqulov, elchi Komilov, elchi Nematov, elchi G'ulomov, keyin mana elchi Vahobov. Va hozir O'zbekiston deyishganda Washingtonda ambassador Vahobov bu ikkinchi ishlatiladigan so'z, ya'ni O'zbekiston bu elchi Vahobov. Va buning o'ziga xos sabablari ko'p. Buni bafurja muhokama qilish uchun keldim bugun. Bilasiz, elchilar uchun eng murakkab narsa bu vatanda siz o'zingiz bevosita nazorat qila olmaydigan muhitni bu yerda tushuntirish mezbon davlatga. Va eng qiyin payt albatta u mamlakatda taranglik bo'lsa yoki biror bir muammo chiqqanida bu yerdagilarni ishontirish, aloqalar joyida bo'lishiga, bu yerdagi u yerdagi vaziyat izdan chiqmasligiga, ya'ni O'zbekistonda baribir hamma narsa izga tushib ketadi deb ishontirish sizning zimmangizdagi asosiy vazifa. Hozir nima deyapsiz Washingtonga, mana bir hafta ichida bo'lgan voqealarni agar nazarda tutadigan bo'lsak? Ochig'ini aytsa, bu O'zbekistonda bo'lib o'tgan, xususan Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'lib o'tgan hodisalar biz uchun aslida kutilmagan voqealik bo'ldi. Yodingizda bo'lsa, bu hodisalar iyul oyining birinchi kuniga to'g'ri keldi. Bu yerda esa Mustaqillik bayrami?
Mustaqillik bayrami arafasida AQSh hukumati a'zolari hammaligi shu uzoq muddatli dam olish kunlariga chiqib ketgan kunga to'g'ri keldi. Shunga qaramasdan biz birinchi navbatda shu vatanda yuz berayotgan hodisalarni diqqat e'tibor bilan tahlil qilib, tegishli xulosalar qilib, u yerdagi hamkasblarimiz bilan aloqa o'rnatib, ularning fikr mulohazalarini diqqat bilan tinglab va bo'lib o'tgan voqealarni xolisona baholashga harakat qildik. Bu aslida juda muhim, chunki bu yerdagi, demak, sheriklarimizga, hamkorlarimizga bu yerda aslida nima bo'lib o'tganini yetkazishni agar istasak, avvalambor o'zimiz anglab, o'zimiz tushunib olishimiz kerak. Va shu kunlari, shu shanba, yakshanba kunlari faqat shu bilan mashg'ul bo'ldik. Dushanba kuni Amerika Qo'shma Shtatlari mustaqillik bayramini nishonladi. Shunga qaramasdan yakshanba kuni, shanba kunining ikkinchi yarimi, yakshanba kuni bu yerdagi sheriklarimizga to'g'ridan-to'g'ri chiqishni boshladik. Men bir narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchi edim. Shu dam olish kunlariga qaramasdan, shu xususan Davlat departamenti yoki Oq uydagi bizning hamkasblarimiz bizning murojaatimizga rad javobini bermasdan zudlik bilan aloqaga chiqishdi. Va shu birinchi, ikkinchi kunlar bo'lib o'tayotgan voqealar xususida fikr almashib, demak, markazdan olingan ma'lumotlar asosida ularga axborot berib turdim. Umuman shu oxirgi so'nggi kunlar ichida ishimizni uchta alohida bir yo'nalishga taqsimlab tashkillashtirdik. Birinchi navbatda, demak, bu rasmiy idoralar bilan shu, demak, tushuntirish ishlarini olib borishni ustuvor yo'nalish deb o'zimga belgilab oldim. Xususan Oq uyning Milliy xavfsizlik kengashi a'zolari, Davlat departamenti ning Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo byurosi bilan va kongress vakillari bilan alohida, demak, bu ishlar tashkillashtirildi. Ikkinchi yo'nalishimiz bu bizning o'sha fokus guruhimiz deymiz. Bu Vashington shahrida o'zini o'sha shtab-kvartirasiga ega bo'lgan xalqaro nodavlat tashkilotlar, xususan inson huquqlarini himoya qiluvchi tuzilmalar bilan to'g'ridan-to'g'ri, demak, aloqaga chiqib va Qoraqalpog'iston Respublikasi xususan Nukus shahrida bo'layotgan hodisalarni batafsil, vazmin, atroflicha tushuntirib berish bilan mashg'ul bo'ldim shu kunlarda. Uchinchi yo'nalish bu asosan Markaziy Osiyo mintaqasi bilan shug'ullanadigan ekspert doiralari va shu yerda AQShda faoliyat ko'rsatayotgan jurnalistlar bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot. Mintaqaga qiziqqan, uni yoritadigan, u bilan ishlaydiganlar, to'g'rimi? Qiziqda mana men o'zim 30-iyun kuni Davlat departamentida edim va AQSh davlat kotibi muavini Donald Lu bilan gaplashganimizda suhbatda u suverenitetga juda ko'p urg'u berdi va bilamiz, bu Amerika uchun o'sha eng muhim uchlik bor, to'g'rimi? Mustaqillik, suverenitet, hududiy yaxlislikni qo'llab-quvvatlash, shu haqida gaplashdik va ertasiga keyin Qoraqalpog'istonda bu ishlar boshlandi. Bilaman, Vashington bu narsani, xuddi siz boya aytganingizdek, kutgan narsa emas edi Vashington uchun. Ulardan dastlabki reaksiya qanday bo'ldi? Sizga masalan, birinchi chiqishganda xavotir darajasi qanchalik edi? Xavotir o'ta keskin darajada bo'ldi deb ayta olmayman. Birinchi navbatda ularni shu qiziqtirgan savol, u yerda nima bo'lyapti? Nima sabab, demak, minglab odamlar olomon ko'chalarga chiqib shu tartibsizliklarni keltirishga nima omillar, nima sabablar bo'ldi degan savol. Ya'ni xalq nimaga qo'zg'aldi degan savol, to'g'rimi? Chunki ular ham kutmagan, biz ham kutmaganmiz. Bu oxirgi qariyb 15 yil undan ham ortiq davrda bunday hodisalar, demak, respublika miqyosida bo'lib o'tmagan. Va bizning vazifamiz birinchi navbatda shu xavotirlarni
javob berish maqsadida, tinchlantirish maqsadida batafsil axborot berib turdik. Bilasizmi, men nima eshitdim? Bu nafaqat hukumat, o'sha siyosiy doiralardan, umuman o'yanda shu ekspert doiralardan deylik, Vashingtondagi siyosatdonlardan. Ular aytdiki, hech qachon demaslik kerak. Never say never. Ya'ni O'zbekistonda bu kutilmagan edi. Ya'ni qayerda-qayerda-yu O'zbekistonda bu narsa bo'lishi mumkin emas degan odamlar adashgan ekan. Ya'ni biz ham o'sha shu jumladan deyshdi. Ya'ni hech qaysi davlat kafolatlanmagan. Bu hech kim bundan kafolatlanmagan, hech kim bunday holatlardan qocha olmaydi va endi bu yog'iga haqiqiy sinov. Mirziyoyev ma'muriyati uchun haqiqiy test mana endi hozir boshlandi deyishgani biz tomoshabinlarga aytmoqchiman, bejiz bu yerda to'xtamadim, chunki elchixonaga kirganingizda birinchi bo'lib ko'zingizga mana shu davlat timsoli tashlanadi va bu yerda yillar davomida minglab, balki 10 minglab suratlar olingan vatandoshlar, mashhur odamlar, kim kelsa. Endi ozgina siz bilan elchixonani aylanamiz. Yo'q demasangiz, savollarim juda ham ko'p. Hozir o'zingiz o'sha to'xtagan joydan davom ettirmoqchiman. Bu hafta siz o'sha aytganingizdek uchrashuv va inson huquqlari tashkilotlari bilan muloqotingiz albatta e'tiborni tortdi, chunki bu tashkilotlar birinchidan O'zbekistonda mustaqil, shaffof tekshiruv bo'lsin, adolat ta'minlansin deb bong urib turishibdi va mana shu tashkilotlar bilan muloqotingizda ular O'zbekiston hukumatidan nima so'rayotganini, O'zbekiston hukumatini nimalarga undayotganini bilamiz. Lekin ular ham har holda O'zbekistonga bormoqchimiz, o'zimiz tekshirmoqchimiz deyishayotgan bo'lishi kerak sizga, to'g'rimi? Demak, 2013 yildan beri prezident Mirziyoyev bilan shaxsan tanish bo'lgansiz va qachon bilgansiz yoki qanday kechgansizni bu lavozimga tanlanishingiz nomzod sifatida, keyin albatta senat tasdig'idan o'chingiz kerak bo'lgan, to'g'rimi? U yerda umuman elchilarni tanlash O'zbekistonda qanday kechadi? Elchi Javlon Vahobov bilan suhbatimiz to'liq holda saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda.